qiymatingiz o'zgarmaydi. Mashhur psixologlardan biri psixologiya fanidan navbatdagi amaliy mashg'ulotni boshladi. Auditoriyada 200 nafardan ziyod o'quvchilar bor edi. U o'z talabalariga yuzlanib, cho'ntagidan 10 dollarlik kupyorani chiqarib dedi. Mana shu pullarga kim egalik qilishni xohlaydi? Professor tag'in xitob qilgach, sanoqli darajada qo'llar birin-ketin ko'tarildi. Qo'limda bor yo'g'i bir dona kupyora bor. Shunday ekan, unga faqat bir kishi egalik qilishi mumkin. Endi mana shu pul egasiga nasib qilishidan oldin men uni shunday ahvolga solaman. U shunday deya kupyorani g'ijimladi-da, yana boyagi gapini qaytardi. Xo'sh, endi ham bu pulning sizga keragi bo'ladimi? Pulga egalik qilishni ixtiyor etganlar yana qo'llarini ko'tarishdi. Yaxshi, dedi psixolog talabalariga bir qarab olib, so'ng u qo'lidagi yagona g'ijimlangan 10 dollarlik kupyorani polga tashlab, ustidan botinkasi bilan bosib ezg'iladi. Tag'in uni qo'liga olib, yana auditoriyaga talabalarga yuzlandi. Xo'sh, mana bu abjor holda ham bu pul sizga asqotishi mumkinmi? Unga egalik qilishni istaysizmi? Buni qarangki, tag'in ham qo'llar ko'tarildi. Azizlarim, dedi professor. Hozir sizlar o'z nisbatingizga yarasha xulosa chiqardingiz. Saboq oldingiz. Men bu pulni qanday ahvolga solmay, unga baribir ega chiqishni istadingiz. Chunki pul qanday qiymatda bo'lsin, har qanday holatda ham o'sha qiymatga egaligicha qolaveradi. Hayotda shunday vaziyatlar bo'ladiki, biz o'shadan o'zimizni it qitilgan egarday yo polda yotgan lattaday his qilamiz. Endi hech kimga keragimiz yo'qday tuyuladi. Vaholanki, qanday vaziyat yo sharoitga tushmaylik, ahvolimiz qanchalar abjor bo'lmasin, biz o'shadamda qadr qiymatga ega bo'lib qolaveramiz. Insoniylik mavqeidan ajralmaymiz. Siz isqirt yo toza ravon yoki g'ijim bo'lishingizdan qat'iy nazar, hamma vaqt o'z qadringiz sizni sevuvchi, hurmat qiluvchi kishilarga bebaholigingizcha qolaverasiz.